Salam dostlar. Hamron kontrolda da o'rganishda devam etamiz. Bu sefer Hamron moduli, ya'ni CG1F Adeno 81 USB1 modul bilan tanishib o'tamiz. Bu modulimiz analog input 8 talik modul, 8 ta kanalni qabul qiladi. Ichini ochamiz. Bunda ham o'zining yarasha instruksiyasi mavjud. Dastda bo'lgan kabi bunda ham instruksiyasi bor. Ko'rishimiz mumkin. Va modulimiz joylashgan tagida olamiz. Mana. Mana modulimiz analog input Hamron CG Adeno 81V Maden Niderlandiyada ishlab chiqarilgan ekan. Tipi nimalarni qabul qilishi? 1.5 volt, 4.20, 0.5, 0.10 plus minus 10 voltlarni ham qabul qiladi 8 point tipida. Bu yerda ham o'zgarish lineykalari mavjud. Mana oldi ko'rinishi. Kanallar bog'lash joyi, jamperlari va adres qo'yadigan joyi, mana bu yerda HP kanalni ko'rsatadigan, ishlayotganini ko'rsatadigan signalizatsiyalar mavjud. Tipi Adeno 81 versiya 1. Mana bu yerdan bog'lanadi va bu yerdan chiqishi oddiy modulga o'xshagan, faqat dimrekiga o'tiradi bu ham. Mana dimrekiga o'tiradigan joyi ko'rishimiz mumkin. Mana bu yer esa bog'langandan keyin hamda chiqib ketmaslik uchun tushirib qo'yiladigan joyi. Mana hozir bog'lab ko'ramiz. Mana buni olamiz, chiqaramiz bu tomonga ham. Mana kontrollerimiz va modulimizni joylaymiz. Mana. Joylaymiz. Tushdi va yon tomondan buni ham tushirib qo'yamiz. Mana. Mana. Bu tomonga chiqib ketmaslik uchun bunday qilinadi va yana agar boshqa modul bog'lamasak, bu krishkasini qaytarib yana qo'yib qo'yish kerak. Ya'ni sep yopilishi uchun. Qo'yildi. Ko'rishimiz mumkin. Ishlatishga tayyor. E'tiboringiz uchun rahmat.